Muhtarov Said Olimxon Said Umarxon o'g'li 1990-yilda Andijon viloyatining Andijon tumanida tug'ilgan. Muhtarov Said Umarxon 2015-yilda Rossiya Federatsiyasining Moskva shahriga mavsumiy ishlar bilan shug'ullanish maqsadida borib, u yerda xalqaro terroristik tashkilot a'zolarining ta'siriga tushgan va yashirin jamoatlarda ishtirok etgan. Muhtarov Said Umarxon bu yerdan Suriyaning Idlib shahridagi Tavhid va Jihod katibasi xalqaro terroristik tashkiloti tarkibiga borib qo'shilib, jangovor tayyorgarlikdan o'tgan va hozirda jangovor harakatlarda ishtirok etib kelmoqda. Huquq tartibot idoralari tomonidan olib borilgan surishtiruv, tezkor qidiruv tadbirlari natijasida Muhtarov Said Olimxonga nisbatan 2016-yilda O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 159-moddasi 1-qismi hamda 244-1-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, qidiruv e'lon qilingan. Hurmatli fuqarolar chet davlatlarda turib, o'zining radikal, diniy, ekstremistik va islom diniga yot bo'lgan g'oyalarni targ'ib qilib kelayotgan kimsalardan ogoh bo'laylik.